Selamünaleyküm aziz dostlar. TikTok'ta sevgili dostlar. TikTok şiirlerini kısaca kursat otaman. Demek bu yerde siz hiç anaka rasxot kımıyorsunuz. Pul tikmiyorsunuz. Fakat yine şu pulizi kop pul tikip durup hava oturup alıp oturmuyorsunuz. Fakat yine siz bu da az yine vaktiyizi ketkizişiz şart. Bu yerde bana misal üçün sizlere silke orkali qoldiraman çünkü bunga o'xshagan saytlar juda ham ko'p. Faqat shu aldanib qolmanglar deyman. Shu prosta mana shu silkalarga misol uchun ko'pchiligi adashib internet poisk orqali kirishadi-da va o'sha silka orqali adashib boshqa saytga o'sha chunki kiber hujum juda ham ko'p bunga. O'sha silka orqali kirsanglar mana shu to'chli mana shu saytga kirib borasizlar. Demak, mana hozir do'stlar qisqacha qilib aytganda mana like bu programma именно shu TikTokga mo'ljallangan. Sizga shu like ni bosamiz, avtomatik sizga tanlab beradi. Demak, mana shu bir kishini sahifasiga kirib like bosamiz. Keyin qaytib turib o'sha programmaga kiramiz. Bu proverka qiladi. Faqat ehtiyot bo'linglar, mana mana bitta siz shu like bosganingizdan keyin 2 minutdan keyin o'zingiz like'ni olib qo'ysangiz, sizga ishtirok qilish mumkin. Nima bosibdi bu yerda? Pastaychi like. Pastaychi like yana qaytib o'tamizda va proverka qilamiz. 57 mana 57.82 rubl bor, bu yerda rubl. Yana like bosamiz. Bu juda ham oson. Bu yerda siz hech qanaqangiz yo'q. Faqat do'stlar, bu videom faqatgina hozir siz qana qilib turib rubl o'sha saytingizda to'plashni ko'rsataman. Keyingi shtraflari ham bor o'ziga yarasha. O'sha hozir bu yerda sizga videoni birinchi qismini ko'rsatib o'taman, keyin ikkinchi va uchinchi qismida pul yechishlar haqida batafsil ma'lumot berib o'taman. Biz hozir bu yerda ko'pchiligi birinchi marta, ikkinchi marta kirishi, ko'pchilik bu saytni bilmaydi. Shuning uchun hozir birinchi qiladigan etapimiz faqat bu yerda rubl, ya'ni tanga rubl yig'ishimiz. Yana qarang, shtraflar haqida ham ma'lumotga ega bu yerda, hammasi yozib o'tilgan. Demak, hozir vivod sirist mana bitta kashlugingiz bo'ladi. O'zingizni mana mana bu 58.41 bu sizni o'zingizni kashlugingiz. Tak. Birinchi o'rinda qana qilib turib bunga kirishimiz kerak? Hammani o'zining akkaunti bo'ladi TikTokda. Ya'ni shu TikTokda hammasi email bilan boshlanadi. Misol uchun o'zingizni akkauntingizni yozasiz bu yerga misol uchun. Mana shu akkauntingizni bosib va Nike account qidiradi va bo'ldi. O'sha akkaunt bilan siz shularga like bosib chiqasizda va sizga sayt besplatni, ya'ni tangalar beradi. Siz shu ishlagan haqingizga kompaniya sizga o'sha daromad yetkazib beradi. Faqat bu O'zbekiston emas, faqat chet davlatlarni o'sha chetdagi popularni nima deydi TikTokerlarga like bosib turib biz daromad olamiz. Biz O'zbekistonda hali bu narsa umuman rivojlanmagan, chunki O'zbekistonda juda ham kam TikTokerlar bor. Endi soni ko'p, lekin eng bir mukammal degan TikTokerlarimiz kam hali. Demak, mana misol uchun oxiri bu yerda yechishlari mana sizlarga keyin buni tushuntirib o'taman. Ikkinchi videoda Kiwi Cashlook, WebMoney, Yandex Dengi. Kiwi Cashlookni misol uchun bosasiz, o'ziga yarasha o'zini texnicheskiy prichinam срок вывода может быть увеличен до 5 рабочих суток. Demak, 5 kun ichida o'zini kompaniyaning shart qoidalari mavjud. 5 kun ichida pul tushadi, sir azimas, chunki birinchi pul tashlaganingizda. Demak, qaranglar do'stlar, men bu saytni tekshirdim, bu pul to'laydi. Misol uchun eng minimum pul, minimum bu yerda 50 rubl ekan. 50 rubl. 50 rublni bosasiz, misol uchun sizga 48 rubl kelib tushadi. Misol uchun bu yerda har xil. Misol uchun Kiwi'da 4%. Kiwi'da WebMoney'da 2% mana. 2%. Yandex dengida misol uchun 0.5% tushadi pul. Do'stlar, silkani sizlarga qoldirib o'taman. Demak, ishlashda davom etinglar. Kommentariyada qoldiringlar qanaqa savol bo'lsa.
sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga podpiska tugmasini va like tugmasini bosishni unutmanglar. Agar videom sizlarga ozgina bo'lsa ham foyda keltirgan bo'lsa. Videoni birinchi qismi, ikkinchi, uchinchi qismini albatta kutib olinglar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr.